Ben ham söz sevgen xonanda. Haqiqatdan ham el sevgen xonanda. Qolaversa dunyodan olgan xonanda Yulduzxon Usmonova bo'ladilar. Mana barchalarga ma'lum, kuni kecha Yulduz Usmonova O'zbekiston xalq artisti degan sharafli nomga ega bo'ldilar. Shuningdek, mustaqillik bayramidan so'ng Yulduzxonni yana Gollandiya safariga taklif qilishdi. Yulduzxon kuni kecha Gollandiya safaridan qaytdilar. Demak, bizning endigi suhbatdoshimiz O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova. Odatda o'zga yurtdan o'z yurtiga tashrif buyurgan odam o'zining barcha taassurotlarini birinchi suhbatdoshiga to'lib toshib gapirib beradi deyishadi. Mana Yulduz opaning bu galgi safardan keyingi birinchi suhbatdoshi men. Qolaversa siz bo'ldingiz aziz tomoshabin. Shunday ekan, birinchi suhbatimiz albatta ijodiy safar haqida. Ma'lumman. Men baribir Toshkentlarda qololmayman. Qishlog'imni sog'inganda bora olmayman. Men baribir Toshkentlarda qololmayman. Bora olmayman, bora olmayman, bora olmayman. Qishlog'imni sog'inganda bora olmayman. Qola olmayman, qola olmayman, qola olmayman. Men baribir Toshkentlarda qola olmayman. Men mana bu safar safarga borib kelib yuribman, lekin men bu imkondan, ya'ni men bu o'zimizdan boshlagan CD, ya'ni rekord disk deymiz. Ana o'shani keyingi chiqadigan yangi programmasini mana yarim yildan beri ustida ishlayapmiz. Yana 3-4 oy ish bor ustida. Ya'ni bu faqat disk uchun emas, bu hammasi komplekt bo'ladigan ish. Shuning uchun men bu safar borib kelganim faqat mana shu foto albom qilish kerak, mana bu anaqalarga biografiyani yozib ana qilish kerak, shu narsalarga borib kelindi. Lekin men demoqchi bo'layotganim, hali bu disk chiqqungacha hali necha bor necha kelmadi, chunki hammasi shunchalik bir-biriga bog'liqki, albatta shu to'g'ri gap bilan buni tushuntirish qiyin. Mana bu yil mustaqillik bayramiga yozgan ashulamni olib borib eshittirgandim, uni ingliz tilida tezlikda qilish kerak, boshqa bir aranjirovkalar bilan degan fikrlar tushdi-da, yana ish ozgina cho'zildi. Shuning uchun men hozir borib kelayotganim faqat mana shu CD'ni bitkizib, o'shani rivojlantirish anaqasida. Endi mana shu safarlarni, umuman mana shu harakatlarni natijasini xalqimiz e'tiboriga qachon havola etasiz? Endi buni nasib qo'shsa, inshaalloh o'lmay yursak, planda. Bizning qog'oz planimizda hozircha yomon ketmayapti. Yilda boshdan turne boshlansa, noyabrda oxiri, dekabrda o'rtalaridan uzog'i bilan kliplar o'sha MTV'larga, televideniya, boshqa kanallarga beriladi. Bu qo'shiqlar o'sha single bo'lib tanlangan qo'shiqlar. Sony Record kompaniya bu dunyo miqyosidagi anaqa dunyo marketiga, o'sha bozoriga chiqish shunchalik qiyinki, unga ham siz ham o'z haligi bir kichkina rekord kompaniya chiqa bilmaydi unga. Unga ham bir haligi pul sarf qilish kerak unga. Lekin unga bizlarda bunaqa narsa yo'q. Bu mana rekord kompaniya Sony WT bular hozir juda katta mablag' sarf qilishyapti. Bu video kliplar, bu video kliplarni radiolarga, televizorlarga berib. Endi bu bir narsa olish juda katta miqyosda haligi masshtab, juda katta masshtabda qilinayotgan narsa bo'lyapti. Mana Sony rekord kompaniyada butun dunyoning katta yulduzlari shu kompaniya bilan ishlaydi. Men o'ylayman, inshaalloh biz mana kontraktga qo'l qo'yib kelindi mana. Biz shuncha ishladik, qo'l qo'yilmagandi. Mana bu safar borib shampanskilar bilan borib Dünya bir müddet
bunchalar ham ishlaring g'alat. So'zim tingla dunyo bir muddat. Bunchalar ham ishlaring g'alat. Yaxshilarni g'amlarga g'umar. Yomon yaxshilarni g'amlarga g'uma, yomonlarga qilding g'uruma. Dunyo, dunyo, bir kam dunyosan, kim muhrlab, kimni siyasan, yorug' Kim
şu dünya miqyosiga chiqishingizga menimcha har bitta san'atkor sizga havas bilan qarasa kerak. Mana shu O'zbekistondagi san'atkorlarni shu sizni darajangizga chiqishi uchun nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Men o'ylayman, umuman biz san'atchilar birinchidan shu uyda, o'zimizni uyda O'zbekistonda o'zlari hayotini, taqdirini aniq bo'lish kerak. Ashula aytgisi kelgan odam bizda ashla cho'p ketaveradi. Bu katta sahnaga o'zimizni uyda saralanish kerak bular. Dunyo miqyosi deyim har bir yurtda unutmang bunaqaga anaqalar bor. Ehtiyojga anaqa bor. Juda ko'p san'atchilar bor. 480 ta 500 ta yangi gruppalar keladi bir oyda bitta magazinga informatsiya. Endi tasavvur qiling, bu bitta mana bunday Amsterdamda 800 million xalqi bormi? Bir 15 million xalqi bor Amsterdamda. Lekin qancha gruppalari bor? Lekin o'shandan 8 ta mi 10 ta gruppasi dunyo miqyosiga chiqqan. O'zlari dunyo miqyosida yurgan mamlakat shu. Bu san'at shunaqa narsaki, siz ko'p yilda ko'nina olishingiz kerak. Sizning haqqingiz yo'q oyoq osti qilishga. Men shu ko'p san'atkorlarni o'ylaymanki, yoshlarimiz ayniqsa chiqsin, chiqmasinmas, ko'rsin, o'zlarini sinab ko'rishsin. Bo'lmayaptimi? Vaqtida yo'lini topib ketganga ishtimaymiz. Shuning uchun men o'ylaymanki, dunyo miqyosiga chiqishdan oldin uyimizda avval o'zimiz kelishib olishimiz kerak. Lekin buni men tanqid sifatida aytmayapman, bu maslahat sifatida, o'zlari biladi yana. Yulduzmon mana shu qo'shiqlariga o'xshab, uni yana bir xalqimizga noma'lum bo'lgan tomonlari bormi? Yana bir tomonlariga insonlar shu darajada havas bilan qarashadi deb o'ylaysizmi o'zingiz? Qarashadi, to'g'ri. Lekin bu narsada bilasizmi, men ko'pchilik aytadi, sahnada ko'rgandaqa ko'rgisi keladi hayotda mana. Hayotda men sizga o'xshagan odamman, lekin sahnaga chiqqanda hattoki men o'zimni o'zim eslay olmayman. Men ko'pincha atrofimdagilar bilishadi, juda og'ir kasal bo'lishim mumkin. Sahnaga chiqqanda o'sha topda meni yo o'sha nafas olishimdagi boshqandan bilmasa, agar o'sha yaqin yurganlarim odamlar bilmasligi mumkin. Masalan, million marta mehnat qilishingiz mumkin, lekin omad degan narsa ham bo'lish kerak-da. Albatta. Omad o'sha sizga berilgan talant bilan birgalikda omad degan narsa ham birga bo'lish kerak-da. Bor albatta. Men masalan dedik, mana mustaqillik kunidagi aytilgan ashulani odamlar hozir aytsa, men hayron qolayotgan joyim yo'q hozir kunda. Yig'lab o'tirib eshitganini, chunki men konsertga tayyorgarlik qilayotganimda shu ashulani yozayotganimda oxirigacha yetkazolmasdim. Har aytganda o'zimdan qandaydir bir yig'i keladi. Menda bor bir 10-15 ta shunaqa ashular bor. Haligacha sahnaga olib chiqolmayman bularni. Bu tabiiy holda siz. Tabiiy hol. Qani aytganda qanaqadir bir yig'i, qanaqadir bir o'kinch deymizmi, nima deymiz, bo'ldimi? Va bir narsa otilib kelib ayta olmayman. Yo'q, sahnaga olib chiqolmayman. Har bir o'tgan qiyinchilik kunlarim. Mana bu yoshligimdan kelib urilib, surilib o'sgan anaqalarim hammasi ko'z oldimdan o'tdi-da. Bilasizmi qancha anaqa bo'ldi? Shuning uchun lekin men bir narsani aytib o'tishim shart deb o'ylayman. Ana o'sha xalqdagi anaqani mani xalq qanday sezsa, men o'ylayman, men ham shunday qandaydir bir anaqa bor-da bizda, tomoshabin do'stlar bilan qandaydir bir bog'lovchi to'lqin. To'lqin bor, o'sha ko'prik bor, magnit bor, tortadi. Chiqib aytganimda titroq bor, ichimda titroq bo'ladi. Shuni birov endi bilmaydi, ko'rmaydi, titraydi, odam titraydi. Umuman bu safar men safarga borganda ham turolmadim-da, shu yana ham ko'proq tortdi-ku, aytaman. Nahot shuncha narsa menga nasib etdi deyman. Mana endi yana bir narsa borki, siz hayotda endi ko'pincha mana shu xalqimiz, sodda xalqimiz deysiz, mana shu mashhur insonlarni mashhurligini tan olishgandan keyin ularni ikkinchi tomoniga qiziqisha boshlashadi-da. Mana misol uchun siz hayotda nima deydi, birinchi avval o'ylab keyin xulosa chiqarasizmi yoki xulosa chiqarib keyin o'ylab qolasizmi? Men o'zi yurgan yo'limda o'ylanib yuraman. Yo'l xulosa chiqarmayman. Men xulosa chiqarishim juda qiyin. Endi keyin bir mana shu yoshgacha yashagan bo'lsam, bilasizmi, shunchalik mana shu dardu alam, men qaytam xursandman, menga shuncha Alloh qiyinchilik berib, orqasidan mana bu xursandchilik, yana orqasidan qiyinchilik. Mana bular yaxshi. Shu bugungi yoshimga kelib, hattoki odamlarga to'liq ishonchimni yo'qotganman. To'g'ri, xato qilmay iloji yo'q, qilasan xato. Ishlagan odam, tishlaydi, ishlagan odam qoqinadi, yurgan odam qoqinadi. Xatoni kim qiladi? Ishlagan odam qiladi.
Siz de şu küçükün yine kızız yiyem, aşurelerini halkımız yetişken. Şu kızız hakkı diyem, kub yine şu halkımız kızıkşadı değil mi? Nümeyken, hayır deyken, ulanı kızları deyip. Şu hak diyem, az günüm almak versin. Kızım bana yakında uzun uçuk etti. Öngüleyin. Okuşken. Katta kız bunu yaptı, kudaya görüşkür. Sağ salamat. Sanat bulan bağlı bir zamanlar var mı? Sanatta juda adamimiz katta bu haliga. Iqtidori juda katta. Lekin nimagadir ichki qiziqishi juda bunaqangi yonib ketayotgan joyi yo'qda bu. Mana bu safar keldida maktab ochaman. Sen kechib yuzingiz bo'laman dedim, bir maktab ochaman, yo'q maktab ochaman. Maktabda ham ishlamayman, men maktabni O'zbekistonda ochaman, katta qiz bo'lsam. Fransuz tilida bo'ladi, ingliz tilida va fransuz tilida faqat. Şu ne kadar çok acıma. İndi şu ne kadar fikirler bunlar. Bu sanatçı bu ne mi? Ettiğe. Bizim sanatçı bulup çetelde aşırıla aittir. Milyon bulamayan diyetken fikri yok. Hakkani. Yalnızca bir Türk adam kılın normal aşırıla aittir. Kendi yok. Mektep acıma. Şu ne kadar private school buladı. Fransız tülü de, İngiliz tülü de buladı. Ham prokuror bulam. İndi bana gördünüz mü anakasını? Onlar dünya karış başka. Zaman halkımız her yerde sizde şu acayip acayip koşuklarınızı, konsertlerinizi eşitçik örgünüp alışken. Bana indilikte siz kopran şu çet yerler bile hamkorlikte iş olup yapsız. Bana yakında yine ketemandı hazır gün ayıp ettiniz. Lekin uzun zamanı halkımız için bu yıl kaysı konsertlerinizi takdim kılmak doğru. Biz bana bu yanlarda ahırdan çıkken de gün de uzak turlar buladı bu. Arkali ham joyga borib ulibish kerak bir yilda. Lekin yangi programma tayyorlik ketyapti. O'zbekiston uchun. O'zbek har yilga bu mana shu programma O'zbekiston mana har yilda bo'ladigan programmamni ana o'sha chet elga borib qayta ishlab aranjirovkasini boshqa qilib ularga taqdim etaman. O'sha programma bo'ladi. Mana yangi programma albatta tayyor bo'lyapti. Albatta buni ko'pchilikdan sir tutyapman. Lekin tayyorgarlik bor, juda katta tayyorgarlik bor. Ancha-muncha ashularimizdan tayyor desam bo'ladi. Rahmat kattakon, har bitta yaxshi niyatingiz o'zingizga yo'ldosh bo'lsin. Nimaki o'ylagan bo'lsangiz, hammasi ro'yobga chiqsin. Salomat bo'ling. Rahmat. Şımasman dinam
unutup diyanetini Daraht misali sinsen Hak kahreden sinirsen Sindirdi buram demen Unutup diyanetini Daraht misali sinsen Hak kahreden sinirsen Sindirdi buram demen Dema dema can dema Sindirdi buram dema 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 can dema Açıl dasturhan dema Dostlar ko'rsatuvimiz ham o'z poyoniga yetib qoldi. Men bugungi ko'rsatuvni ham yakunlar ekanman. Har galgidek barchangizni xonadoningizni chiroyli qo'shiqlar tark etmasligini chin dilimdan istab qolaman. Xayr, omon bo'ling.